alaykum, assalomu alaykum, kvartet jamoasi kanali obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lmasdan turib tomosha qilib turgan do'stlar, sizlar bilan yana bir bor uyga tashrif qog'ozi orqali ko'rishtiramizdan bag'oyatda xursandmiz. Do'stlar, bu safargi manzilimiz Andijon viloyatining Marhamat tumanini Fidokor ko'chasiga tashrif buyurdik. Sabab bugun Mahfuzaxon onajonimiz tavallud ayyomlari ekan. Shu munosabat bilan bizga qizlari, kuyovlari, jamiki farzandlari murojaat qildi. Hamma farzandlari nomidan kirib, ajoyib qo'shiqlar, chiroyli fotografiyalar bilan ko'ngillarini ko'tarib xursand qilishga harakat qilamiz. Sizlar ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, shu ekranda chiqib turgan nomerlarga bemalol Telegram, Imo, WhatsApp yoki prямой telefon qilib beraman. Xudo xolisa 24 soat aloqadamiz. Demak, uyga tashrif loyihasi navbatdagi soni biz boshladik. Yosh qatar mehrining nuri dunyolarda. Assalomu alaykum. Shirin ifodalar bugun qaldirg'ochday boshimda giryon baxtim gurur baxtlidir har on baxtimga siz bor bo'ling omon bugun onam ko'rgan kuni ona jonim ona jonim bitta qarshi chopdi ona jonimiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ona jonimizga kirasdan shay qarimizni tabriklaymiz. Tanjoningiz sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yoshlarda ko'pini ko'ring. Jamiki yaqinlaringiz, farzandlaringiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'lib yuring. Bizga shu qizlaringiz, kuyovlaringiz, jamiki farzandlaringiz murojaat qildi. Hamma farzandlaringiz nomidan keldik. Shularni nomidan shu ajoyib gullarimizni bitta qarsalarimizga topshirib qo'yamiz ona jonimizga. Topganlaring yaxshi kunlarga buyursin. Endi topganlaring hojilarga borish fikr ro'zay nasib ro'zaylasin. Yana borib kelganingdan keyin mana shunaqa chiroyli dasturxonlar ustida hammamiz birgalikda o'tirishni iltimos qilaman. Alloh akbar. Rahmat onajon, ilom aytganlarga sizga. Rahmat. Amin. Doim yerda xizmatida bo'lasizlar, Allohim. Eli yurt qo'llasin. Niyatlaringga yetinglar. Hammani yaxshi kunlarda uchrashib ko'ramiz. Alloh bir aytgansiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, davom etamiz onajon, sovg'alarimiz hali tugagan yo'q. Mana bu sovg'alarimizni farzandlaringiz nomidan qabul qilib qo'yasiz. Va albatta tug'ilgan kun bayramlarimiz shirinlasi bo'lmaydi. Mana bu shirinlikni ham shu farzandlaringiz nomidan. Rahmat. Sog'olasizlar. Xo'p, o'tiramiz xudo xolisa, umringiz uzoq bo'lsin. Bunaqa yaxshi kunlar hamisha hamroh bo'lsin sizga deb qolamiz. Va albatta sizlar uchun sevgilar qilyapmiz. Shu biz jo'natgan farzandlaringizga, qolaversa shu yerdagi mehmonlarga bir ikki og'iz bunday gaplar bo'lsa, onajon eshitamiz. Avvalambor, aziz mehmonlar, hammalaringlar xush kelibsizlar. Rahmat. Kelganingizlarga rahmat. Ilohim tanijoningizlar sog' bo'lsin. Bolalarimga ham rahmat, qizlarimga, mana kuyovlarimga, hammalarining tanijoni sog' bo'lsin. Ular meni ardoqlashdi. Allohim ularni ardoqlasin. Hamisha Allohning nazarida bo'lsin. Allohim topgan tutganlariga barakatlar yog'dirib qo'ysin. Hamisha shunaqa kunlarda o'tirishlik hammamizga nasib ro'z aylasin. Yana bir bor xush kelibsizlar. Sizlarni ham tanijoningizlar sog' bo'lsin. Rahmat. Allohga rahmat. Sog' bo'linglar. Xo'p, davom etamiz. Endi onajonlarimizdan bir ikki og'iz onajonimizga qanaqadir duolar dindi gaplar bo'lsa, endi aytgan bo'lsa, ayg'iriga salom qilaman yana bir Bismillahirrahmanirrahim. Olim bor, hammalaring xush kelibsizlar. Sog' salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Mahfuzaxonam shu tanijoni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Allohim yuzlarga kirsin. Shu bolalarini, nevaralarini, hammasini baxt kamolini ko'rib yursin. Qizlariga, o'g'illariga, mana kuyovlariga, Abduqayimjon, Akmaljon, hammalariga katta rahmat aytaman. Sog' salomat bo'linglar. Amin. Bundan-da martabalaring ulug' bo'lsin. Amin. Bundan-da doim bir-birlaring bilan borishlik, kelishlik bo'lib, mehrli oqibatli bo'linglar. Amin. Sizlarni ham tanjonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin. Hamisha shundaqa el xizmatida, el ardog'ida bo'linglar. Alloh rahmat olsin. Aytgan sizlar ham sog' bo'linglar. Sizlar ham yangi yillaringiz uzoq umr tilaymiz. Hamisha sog' salomat bo'lsin. To'ylarimizni, uylarimizni to'g'risida o'tirsa hamisha bizga bosh bo'lib yuraversin. Sizlar rahmat. Enam ham doim sog' bo'lsin, hammadaram ham sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Shu yo'llar sizlarni ham baxtli ko'rib yurish ilon bularga ham nasib qilsin deb qolamiz. Xo'p, Allohu akbar. Xo'p, davom etamiz. Endi tabrik tilab bildiradiganlar bo'lsa, bemalol. Opam tug'ilgan kuningiz bilan yuzlarga kiring, bolalaringiz orzu havasini ko'ring, dunyodagi eng yaxshi tilaklar tilayman.
rahmat. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Xo'p, yana tabrik etib bildiradiganlar bormi? Nevaralar kichkina, yana qanchta kattaroq bor ekan. Qani? Tabriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Qo'llab qo'yamiz endi. Maladis, maladis. Onajon yana bir bora tabriklaymiz. Siz uchun shu farzandlaringiz nomidan yana bir ajoyib tabrik qo'shig'imiz bor. Mana shu qo'shiqda hamma farzandlaringiz nomidan tug'ilganingizga tabrik sifatida qabul qilib qo'yasiz. Marhamat. Onam kasalman demak, onam kasalman demak, holi yomonman demak, ado salomat bo'lib biz farzandlarga duo qilishdan hech qachon charchamaydi deb qolamiz. Menimcha tabriklar qo'shlar eshitdik. Endi esa har doimgidek eslab uchun rasmlar tushpaymiz. Navbat fotosessiya. Qatorimizdan kam bo'lmay hammamiz kelib, bizga ham beruvchilardan xizmatlab ketish shart qilsin. Shunday oshqa yo'q. Sizlarni ham yaxshi kunlaringizni ko'rishlikni ota-onalaringizga nasib ro'z aylasin. Topganlaring yaxshi kunlarga, kunlarga, hojilarga borishlikka ro'zay nasib ro'z aylab, hammamiz qatorimizdan bizga yaxshi kunlarda ko'rishamiz. Xo'p do'stlar, ko'rdan shunaqa bir yuqori kayfiyatda afsuski navbatdagi uyga tashkil yo'g'amiz do'st bo'lganiga yetaylamizki, biz jo'yotgan insonlar va biz tomosha qilgan insonlar sizlarga yo'q degan umiddamiz. Agar qanaqadir kam ko'zlar bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, musofirdagilar tezroq yaqinlaring, oilalaringizga qaytib kelish nasib qilsin deb qolamiz va albatta uyga tashkil yo'g'amiz. Har doimgidek shu ekranda turgan nomerlarga bemalol Telegram, Imo, WhatsApp, shunday prema telefon qilsalar ham bo'ladi. Kvartet jamoasi hamisha sizlar uchun xizmatda. Rahmat, salomat bo'linglar.